Qarochi kametra qarang, hozir do'konga boramizda. Ayzenni sevgani bor, Ayzen o'zi eshitib qolmasin. Ayzenni sevganiga borib, ana qilib kelamiz. Gaplashib berasiz o'zingiz Ayzenda. Bo'ldi. Tamam. Sovchilikka Bir borishimiz. gulpul shokolad olmaymizmi? Ya, undan savdo qilsak bo'ldi. Assalomu alaykum opamjonim, tuzuyimizni charchamayapsizmi? Mana kametra gaplashing. Opa. Yuring, maqa chiqing. Maqa keling siz. Biz savchi bo'lib kelgan anaqa sharmanda qilyapti-yu. Siz nima u kirib olib, opa, nima yadiga o'tmayapsiz? Opani ko'rib fikrimdan qaytdim. Ha, bu opani sevib qolganda Ayzen nima qilaylik endi? Bo'pti ketdi. Assalomu alaykum opamjonim, uzraman. Hozir jinday kelishmovchilik bo'lib ketib qoldi. Mana u kametra gatiring. Voy, mayoqqa chiqing. Men sizga o'zim o'rgataman. Sharmanda qilyapsiz hozir. Yo, men keling yanimga. Mayoqqa keling. Eshiting. Kiramiz, qarang. Kiramiz. Men sizga o'zim gap o'rgatsam g'alatida, mana bu qarang. Kiramizda siz gapiring desam aytasiz. Bizda bir gul bor deysiz. Sizda shu bordimi? Yo, bizda gul, endi gulda yigitda endi nima qilay? Gulda yigitda u Ayzen ham nima deymiz endi? Ayzen qarab turing, Ayzen chatimiz. Ayzen qarab, siz uchun sovchilikka kelyapmiz biz. Ey, sizlar hozir protsentni tushirib yuboryapsizlar lekin o'zi. Yo, protsent 50 yo'q. Mayoqqa keling, nima kirasiz? Men gap o'rgatib olay sizga. Siz yana hozir gapingiz esdan chiqib qoladi. Qarayman. Kirasiz. Yo. Unay demang, bo'lmaydi unaqa. Men bildim nima deyishingizni. Ro, lekin opa gul emas, kaktusga o'xshaykan. Ayzen xato bo'ldi. Ayzen eshitib qolmasin, una demang. Nima demang? Ayzen apa bola. Ayzen sevib qolgan opani. Qarang, kirasiz. Bizda bir bulbul bor deng. Mayli, endi bulbul emas u. Bulbul bor. Lekin opaga qaradim, hech ham gulga o'xshamadi to'g'risi. Mayli, siz unaqa o'ylamang. Paxta qo'yaymi? Paxta qo'ying, maqtab qo'ying. Ayzen xursand bo'lsin. Siz orada naqoratga ha deb tursangiz bo'ldi. Ha, har bitta gapingizga bir to'xtalingda men ha deb turaman, davay. Shuni sizga qarayman, xo'p? Ha, labbochasiga yolg'on gapirib yuboring, bir oyiga bir 50 ming dollar topadi, katta fermer deb yuboring uni Ayzenda. Firmasi bor katta. Ketdi. Assalomu alaykum opamjonim, uzra. Yomon kelishmovchilik bo'lyapti. Mana kametra gapiring. Opa, qisqa qilib aytganda sizga sovchilikka keldik. Ha. Xullas, bizada bir bulbul bor. Ha. Bulbulmisan, bulbul jim turing. Ha deb turing. Ha deb turing. Men ham qo'shilaymi baro? Yo'q, davrik, o'zi 2 kishi zo'r gaplayapmiz. Voy, bitta tovuqim o'lib qoldi. Tovuq. Ana shashlik qilamiz. Opani sovchilikka kelganmiz, nima gapni bo'lyapsiz? Bosing. Voy. Davrik jim turing. Nima deyotdim? Ha, bizada bir bulbul bor, qarochi. Bulbulmisan, bulbul. Ha. Uyim joyim deydi, bolam chaqam deydi. Fermamizni boshlig'i. Geliki bor, jim turing. Geliki bor, 2 etajli uyi bor, Toshkentda. Ayzen qayerliydi? Ayzen Dubayda yashaydi. Ha, Dubayda uyi bor. Men bu Ayzenning bratishkasi. Singlingiz bo'lsa, jim turing. Singlingiz bo'lsa, Roro ha deb turing. Ma chiqing, nima keling. Eshitdagi, yana keling. Opa hozir kelamiz. Siz yolg'on gapirib o'rayingiz ham uncha meni xo'rlab berish shart emas edi hozir. Firmani boshlig'i dedi, chidadim. Unchalik meni xo'rlab bermang yetdi. Yalang'och ko'rinsam, unaqa xo'rlanib ketgan odam emasman men ham. Men ham padarka emasman, kametra yuring boshqatdan gapiring. Opamjonim uzr, jindan yana kelishmovchilik bo'lib qoldi. Kametra bosing. Ha. Xullas, rozi bo'lsangiz, Dubaydan 2 xonali uy. Ha. Mahrga gelik. Ha. Yana nima deyay? Yana ikkita mol ham qo'shib beradi. Ha, 2 ta takoy katta gibrid molimiz bor, sizniki.
Xohlaganicha Men bitta o'lik tovuq qo'shib yuboraman. Da, bitta o'lik tovuq ham bor, shuni ham qo'shib yuboradi. Bo'ldi, endi mashinaga chiqib turing, o'zim eplashtirib beraman. Yaqin. Mashinaga chiqib turing, tashqariga chiqing. Singlisi bormi so'raylik. Unisini keyin so'raymiz, singlisini topib beramiz. Hozir so'raylik. Davrikka kerak emas-da, hali. Sizga deyapman, davrikka emas. Menga ham kerak emas. Ayz endi uylaylik oldi.